Assalomu alaykum, hurmatli Kaliforniya yong'oq chuvachang muxlislari. Mana bugun klientimizga biogomislarimizda inshaalloh yetkazib beryapmiz. Biogomisni klient chiqqan. 2 tonna biogomis klientimiz chiqqan, shuni inshaalloh yetkazib beryapmiz. Qiziquvchi o'rtoqlar, biogomisga Kaliforniya chuvalchangga qiziquvchi o'rtoqlar, like tugmachalar bosib qo'yamiz. Obuna bo'lmaganlar obuna qilib qo'yamiz inshaalloh. Biogomis 100% qanday yetishtiriladi, Kaliforniya chuvalchanglarni ko'paytirish sirlarini o'rgatib o'tamiz. Qiziquvchi o'rtoqlarga inshaalloh mana shu biogomislarimiz klientamiz chiqib turibdi. Qiziquvchi o'rtoqlar, biogomis Kaliforniya chuvalchangi qanday yetishtiriladi, qanday ko'paytiriladi sirlar kommentariyada fikrlarni qoldirsanglar tushuntirib o'tamiz. Shunday 100% tayyor bo'lgan biogomislarni mana shu biogomislarimiz mana chuvalchanglar mana bu yerda yo'lak turib, mana shu 20 sotikka yaqin joyga chuvalchang qilganmiz. Inshaalloh qiziquvchi o'rtoqlar bemalol murojaat qilishi mumkin. Yiliga qancha daromad qilsa bo'ladi, qanday ko'paytiriladi, hammasini batafsil tushuntirib o'tamiz. Videoda har xil kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Biz hamisha pramo efir. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.